Alaykum, assalomu alaykum. Chorva ishqibozlari, mana bunaqa sariq qirg'iz arashan ishqibozlari. Obunachilar, bugunga soni nechta, Asanxon? Soni 11 dona. Soni 11 dona Qirg'izistondan 11 bosh qo'chqorlar zo'rlardan o'tgan ekan. Kimga mana shunaqa zo'rlardan kerak bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, bittadan laykni tirsillatib, videodan oldin bitta layk turib qo'ysangiz, obunachilar. Asanxon, bir ma'lumotlarni bering. Bular yosh oylik 10-11 oylik. Yosh oyliklari 10 11 oylik. Oylik 10-11 oylik, bo'ylar 73 pil sanasini. Hop. Bitta go'zal bo'laman degan variantlardan shu zotga ham tavsiya qilaveramiz bularni. Men qarang, bitta obunachi hammasini olaman, доставка sini necha pulga qilib berasiz desa, nima deysiz vodiy bo'ylab? Toshkentgacha bo'ladi. Ha? 4 million 700 ming so'mdan Toshkentgacha доставка sini qilib beradi. 4 million 700 ming so'mdan o'ylanmasdan bir joyga Toshkentgacha доставка sini. Aloqaga chiqishaveradi. Tagonni serab bo'ladi. Obunachilar, lekin narxlar yengil bo'ldi. Qulog'ida sirg'asini ko'ringlar, toza qirg'izdan o'tganligi belgisi ana shu. Obunachilar, qo'ylar o'ta zo'r ekan. Puli arziydi. Hasan yana o'tadan ancha bormi? Kelishdi beramiz, telefon qilishaversin. Ish bitadi. Ish bitadi, ishni bitirib beramiz. 4,5dan berasizmi bir joyda? Obunachilarimiz olsa 4 million 500 ming. Obunachilarimiz bir joyda hammasini olaman 4,5 Siz obunachilaringizga 4 million 500 ming so'mdan. Alloh barakasini bersin. Bir joyga. Доставка sini qilib berasiz ama. Toshkentgacha qilib beramiz. Oba tanlab olsa shunaqa narxda bo'lmaydi. Bo'ldi. Shular. Плюс минус icha picha. Ha. Alloh barakasini bersin. Obunachilar, aloqa chiqaverasizlar o'ylanmasdan. Nomerlarni yozib qoldiramiz a. Nomerlar aytuvchi 50 lik. 50 lik. 882 882 0694 telefon raqamiga aloqaga chiqing. 0694 telefon ha nomer ha. O'ylanmasdan telefon qilishaversin. Bo'ldi. Bitadi. Obunachilar, salomat bo'linglar. Mana shunaqa zo'rlardan kelsa, ulgurib olish uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar.